Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, do'stlar, biz 9-chi proyektimizga yetib keldik. Barkamol avlod maktabida bilasizlar, shaxmatxona zatib boryapmiz o'g'il-qizlarimiz uchun. Demak, shaxmatxonada qanday o'zgarishlar bo'ldi? Novla qilindi, novla qilinmadi, hozir birga guvoh bo'lamiz. Demak, bugun bolajonlarimiz uchun maxsus televizor, smart televizor xarid qildik. 43-lik ekran. Juda ham katta televizor. Hozir shuni ham yigitlarimiz o'rnatib, chiroyli qilib beradi. Do'stlar, qani o'zgarishlar bilan kirib, yaqinroq Bismillahirrahmanirrahim. Oho. Ajoyib. Hurmatli obunachilar, klassni ko'rib turibsiz, o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz, qanday chiroyli bo'ldi. Qisqa bir vaqt ichida yigitlarimiz uje oboylarni bo'g'onlar yopishtirib, oyna derazalarimizga, eshiklarimizga uglovodlar yopishtirilgan. Hamda mana bu yerda hurmatli obunachilar, o'tgan safar degan vaqtimizda rozetka qo'yamiz devadik, televizor uchun maxsus rozetka yana qo'yilgan, bu yerda kompyuter uchun yana bitta rozetka qo'yilgan dvoynoy. Hammasi joyla joyinda, do'stlar. Kirgandan chiroyli klass ko'zga tashlanibdi, do'stlar. Undan keyin gilamlarni yigitlarimiz yana do'shab qo'yibdilar. Gilamlar hali yangi bo'lgani uchun hali endi tortishmagan. Portalarni qo'ygandan keyin xudo xolasa tortishib turadi. Undan keyin do'stlar, bu yerda plintuslarimiz qoldi. Plintusani ertaga xudo xolasa yigitlarimiz televizorni, plintusani hammasini o'rnatib, undan keyin portalani olib kelamiz. Ertaga do'stlar Toshkentdan berak, gerak, guruk jihozlarini xudo xolasa zakaz berib oldiramiz. Shaxmatlarni, soatlarni shaxmatlar uchun, shaxmatni doska, novo kerak bo'lsa, figuralari hammasini ertaga Toshkentdan yaxshi-yaxshi kachistonli tovarlardan zakaz qilib oldiramiz. Demak, hurmatli obunachilar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Do'sa, qani shu yigitlarni mehnati uchun bir-bir layklarni bosib qo'yishni unutmaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi qismda ko'rishguncha siz bilan Rashid Ibragimov.